Dasturimiz davom etadi. Yo'l harakati qoidalariga nafaqat haydovchi, balki piyodalar ham amal qilishi lozim. Bu haqda qancha ko'p gapirmaylik, afsuski noxush holatlar hamon ko'zga tashlanyapti. Ha, Farg'onada piyoda o'limi bilan yakun topgan yana bir mudhish avtoavariya sodir bo'ldi. Ushbu avariya Furqat tumanida tungi paytda yuz bergan. Mazkur yo'l transport hodisasi tafsilotlari bilan muxbirimiz Azbek Boyzoqov. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Furqat tumani Qo'qonboy qishlog'i hududidan o'tgan A376 avtomobil yo'lining 11-kilometrida 1965-yilda tug'ilgan fuqaro o'z boshqaruvidagi Nexia avtomobilini tegishli hujjatlar bilan boshqarib ketayotib, yo'lning qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 1970-yilda tug'ilgan ayolni urib ketadi. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida piyoda shifoxonada vafot etgan. Yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga haydovchi transport vositasining ob-havo sharoitini hisobga olmasdan boshqarishi hamda piyodaning belgilanmagan joydan yo'l qatnov qismini kesib o'tishi sabab bo'lgan. Hozirda mazkur yo'l transport hodisasining sabablari o'rganilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.